Gümroy, yani bovasır keselliki beyram kılıp tamdı. Tasadibı aynı kesellik öpqası kırındışım. Bu asasiyetin az bir kısmı sığıldım olmasa köpün soğuk yıldım olduğun bir xil kesellik. Gaylan məqət akmasını bilinmeydiğin bir işler oldu. Məqət akması degen məqətnin içinden 5-6 santa içinden mavi yan trepke yeni bir tomurdan ekip mi şu məqət bilen şunun arlığı gayı 2 santa, 3-4 santa arlık olduğun gayı edemde bilinme eşeli bir arlığı. Kötü yuğan demdik, kötü yuğan çıkıp kalğa okşaydı deydiğin bir nimeli var. Lekin o sel qaraydigan kesellik emas. Lekin bu gayda undan sep qo'rqib ketmanglar. Gumroy kesellik, bovasirdan ig'ir kesellik hujma. Shunga agar vaqtida chiqqan vaqtlar uni dori-darmak yeb gayda operatsiya qilib etadi, operatsiya qilgandan keyin u gaylarning yana 1-2 yil, gaylarning 4-5 yil gayi odamlarning immunot kuchi yaxshiroq odamlarning 5-6-7-8 yıl etrafında yani qo'zg'alish mumkin. Operatsiya qilganimda o saqayib ketmaydi. Shunga tez amal olsa shunday kasal bo'lib qolishni ehtiyot qilish kerak. Yana birisi dopenje, kalago'shi. Odatda kalago'shida oqsillar mo'l. Shunga undan boshqa dopenje biz yeymiz lekin ehtiyot qilish kerak. Shunga qarindoshlar nima ish qilsa dopenje to'qi go'shi so'ngakni shalonlashtirib o'tadi. Esanlarda bo'lsin. Bu yeyishlik olgan bilan. Adam bedik belki kanı koyuldumaydı. Böyle yemeklik ama şu sürekli şalanlaştırıyordu. Kalı göçe oqsilnaydı mol. Adam güç peyda kılıyordu. Bırak şu sel gaydemlerinin yedik de özürlük çak çıkış, burunun içileri çak çıkış. Şu arkalık çaka bazı şu Ayşəliga, məqətlik çıxış, işki gumroy, taşqi gumroy deyimiz. İşki gumroy, gayını qıçışıb, gayılıq işlərini eğine yol qıb qoyduğun yallığının təsir aydı. Məqətin gayılarının alıqı üzümdək, netçi qoşuna Ayşəli söngülüb yürüydü aydımlı var. Şuna qarta hem de. Amal olsa operasiya qınması gerek. Qınması gerek, qarindaşlarıma. Onun qarta hem pen texnikinin tərəqqi qılışı qayışıb, nurğun esil, aşın doğru demekle çıkıp bardı. Günden güne. Çünkü o bir operasiya qilib yamaq qo'ysa bo'lgan navayning tunurining ig'izi emas u. Hali bir necha odamlar hali bor operasiya qilib tara tutanmay nerv tomirini kesib etganlikdan avaning sezgich tomirini. Bir odamning putining masalan putini oyoq kiymay malsa putining uchiga kichikina bir jingna chirketi deydi. Yoki shoxa yoki bir narsa chirketgan bo'lsa, udul menga chiqamda, uchur yetkazamda, xuddi shunga o'xshash bir odam tarat qilgan vaqtda nurg'un kuchaymas, endi qolgan desam o'zim tushunsan-ku, shu orqali cho'ng tarat, kichik taratda chiqadi. Damal shu kontrol qilib olsaqmi, meni orqali kontrol bo'ladi. U yerdan nerv tomirlarini kesib etgandan keyin nima kontrol qiladi? Esanlar bo'lsin, shu amal olsa, onu operatsiya qilmagan yaxshi. Yemek-ichmakka diqqat qilish, tasadduq shunda bir avval bo'lib qolsa, shuning o'lchamlik yasalgan yasalmalari bizda bor. Shu qarindoshlar, operatsiya qilamiz deb operatsiya qilib o'tib, gaylarninki 1 yil, 2 yil etrofidan qo'zg'aladigan xayrlik bo'lmaydi deydi, lekin az bir qism odamlarning ayni tarat tutamadim deydigan bir ishlar bo'lib qoldi ekan. Mana shu Qashqadaryo shahrida bir qarindishimiz 24 yoshda, uningmi 3 yil to'yilib ketdi shunda degilar. 24 yoshda men edem jiqiyaga men xotim ololmaydigan bo'ldim, aktab chiqib ketgan. Shu operatsiya qilib tashlab kelman, tarat tutamayman, edem jiqiyaga borolmayman deb shunda bir gapni qilgan. Shu qarindoshlar amal bo'lsa, shu operatsiya qilishdan ehtiyot qilish kerak. O'lchamlik masalasi bor ishniki. Tasadduq sağlamlık bilimleri gerek olsa beni katibleş arkalık sorup paylaşsanlar. Ben Hoca Abdullah. Ünlüdarım 1809 77 66 170. Ondan başka Aksu Üçtürpan Naisi bir kardeşimiz var. Telefon numarı 183 99 71 36 13. Qashqa shahrida 133 69 98 81 27. Qashqa Yangisan naisida 132 79 73 22 12. Salomat bo'lsak, yig'ib ko'rishaylik.